Do'stlar, sizlar bilan Felix va ikkita videoda ikkala bitta ikkita videolarimda chiqqan mana ikkala bitta darmayit. Shohjahon, tojing bormi? Tuyog'im bor. Uni kray. Mening boshimda tojim bor. Anov Grox MC deganlari birinchi videoyimda chiqqan. Mana bu Kray esa ikkinchi videoyimda chiqqan. Kray qanisan yonimga ke. Hozir kelaman. Techolay. Xullas, bugungi videoyimizda biz mana shu yerni qurishimiz kerak. Sut berish kerak. Menga sut bo'ldi. Ko'ting to'g'ri sutmisan, nima bilo? Uni g'ajivanada ichishim mumkin. Vyjivaniyada? Ha. Sen Sormirzo aka, sirvol. Sen jonga deding, vyjivaniya, vyjivaniya deb. Men mana uni ichib olay. Men ko'ra akamga yordam bergan yaxshi. O survivalga endi 1000 yildan keyin o'tasan. Po'qingga buzyapsanmi buni? Men buni buzganim yo'q. Ha, qichiyaptim. Qichiyaptim ey basharingga. Qashole. Kirmasin oyog'ingga. Vaqtni qo'rqabi endi gapni o'ynagan. E buni. Qaysi odam yersan pachoq qilyapti. Nima balo olasan senlar o'zi? Yo'q, o'zgalar. Men sendan oldin Groxdan bo'lganman ukam. Bilganman. Bilganman. Qoraman bir joyga. Sog'liq mafhumi. Men bilaman. Sog'liq mafhumi. Sog'liq mafhumi yig'aman senlar. Aka, men hamma narsani bilaman. Hamma narsani. Mana shu taxtalarni qayerdan olyapsiz, Shormirzo aka? Men bu inventardan olaman. Men bu qoch o'rtadan basharingga. Men sizga o'rta bo'qmasman. Qoching o'zingiz, men Groxman, siz ham Groxsiz. Va billa oilaga o'xshab yashaymiz. Yo'q, mana bu yerga qo'yib qo'yinglarmi? Yo'q, bo'qingni qo'yib qo'ydik. Tualet qo'yib qo'ylar, kechqurun kimdir daqillab chiqadi. Hayolini bitta joyga deydi. Kelaveraman. Hayolini bitta joyga deydi. Mana bu qiyshiq bo'lib qolibdi. Basharingga. Nonni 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 nonni. Enang. Bolalar deyapti tomda. Mana bunikiga tiqibsan, ol. Mana shunday taxtalar chiroyli-ku. Bobojon, asabga o'ynading. Ey, bunday taxtalar yaxshi emas. Mana unday qo'y. Mana undaydan qo'yish kerak. Sen po'xga ko'rmaslik damlasini ichib olding. Men server adminiman. Siz emas. Shohjahon bo'qqa aytyapman. Men server adminiman. Meni sensirama bobojon sen. Sen o'zi 6ga kirganmisan. Buni sen 7 8 10ga kirganda gapirasan, o'zing 7 yoshmisan. Mana aynak qo'ymaymizmi? Aynak qo'yish uchun yoz kommentariyada yoshlaringni belgilab ketinglar, akalar, opalar, singillar. Bu xullas ko'rdim. Voy, derazani katta qilmay. Ne derazaga bosh. Shohjahon hamma joy, hamma narsani buzasan. Shohjahon hamma narsani buzyapti. Xullas, ikkalingni ham serverdan chetlatamiz. Yo'q. Yo'q. Unda to'g'ri qurish. Hamma Shohjahonda. Shohjahon seni kirgizmaydigan qilib qo'yayim, yo telefonga ulanib yoki Minecraftga kirgizadigan qilib faollashtirib, bu Minecraftingni o'chirib yuborib, tortolmaslik qilib qo'yaymi? Yo'q, chiqog'i. Shohjahon qo'yapti. Mana yerda deraza qil tezroq. Shohjahon qo'yapti. Men baqyaman, akam baqyaman. Akam mata-yu men bu. Mana bunday qo'ysa demadimi? Gapirganimiz Bo'ldi, uy tayyor. Baqirma. Aka, mana bunday uy qurdim. Baqirma. Quryapman. Cry Minecraft. Ha. Cry Minecraft. Matga fakillarni qo'ymaysanmi? Men aytgan bo'ldi. Do'stim, qoch kerak. Kiray emasmi? Senga aytmayapman, kiray. Aytgan qo'ylar. Grokus. Basharing. Mana kimdir? Daraxt ekib chiqish, daraxt ko'rasanlar keyin. Daraxt. Buni kiraydi, ha? Mana bunday ekan. Aytganda mana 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 marta. Ko'rding-ku? Mana mana bu yerda. Endi kimdir o'stirib chiqishi kerak-da bu yerda. Men o'stiraman bo'pti buni. Mana o'stirib. Senlar uy bilan shug'ullanish. Men o'stirib chiqay. Men dog' muammosini hal qilaman. Ha. Mana yerdagi enang qo'yib bilmayman. Qochinglar, silis kelyapti. Kattakon silis. O'ldirsang o'ladi, jinni. Mana yerda gullar to'plansin. Ey, jinni mana bunaqalardan. Ha, shunday qilib tashlayman. Mana shunday. Maytlarni yo'q yuborishimiz kerak. Men aytgan yotoq qo'yishim kerak edi. O'tlar chiroyli-ku. Menda yotoqqa bor. Yotoqlarni qo'yib ket. Qoch. Qochma, uyda. Creeper kelyapti. Sandiq qo'y Creeper bizni portlata olmaydi. To'g'ri. Uxlavoraylik. Uxlavor, uxlavor. Aka, men siz oldingizda Uxlavor. o'ynaylar. Voy, yo'qol bobojon. Juda sizni. Yo'qol bobojon krovatimda. Meniki. Hop. Uxla tez-tez. Asabni buzmasdan. Biroq mana meni joyim. Sen qayerda yotasan? Bak bu meni joyim. Men tanladim. Aka, men tanladim bu joyni. Ey, urushma. Buni bo'lsam uyni portlatib yuboraman. Ey, uyni portlatma, men seni serverdan chetlashtiraman. Mana men Uyga mana narsalar qo'yib chiqinglar, ikkalingda. Mana narsalarni qo'yinglar. Narsalarni qo'yib uyda. Bitta qilish. Balkon qilamiz, ketdik. Ye, balkonga joy qolmabdi, balkon qilamiz. Buzdik tomni. Vaqt o'tib ketishi mumkin. Xullas, ko'p narsa qildik. Gapirishmay tur. Gapirishmay tur. Men mana bu muammoni hal qilay. Nima? Medalini muammoni hal qilay. Oq, qora, oq, qora alinaqa bo'ladi. Plyaj qilamiz. Ketdimi tepsi? Yurishimga xalaqit beryapti. Aka, O'zbekistonning bayrog'ini qurib qo'yaylik. Yo'q, O'zbekiston bayrog'ini qurgani ko'p vaqt ketadi. Video ham ketib qoladi. Nima qilyapsiz? O'zbekiston bayrog'ini keyin videoda quramiz. Nima bu? Obunachilar aytgan videosida qo'yamiz. Voh, ha, vaqtimda dam olib o'tish kerakmi? Ha, bunda yotasan, yotaydi. Yotadigan joy ham qurib qo'yishgan. Qara, bunday qilasan, buni bunday soyada bu soya. Bunda yotoq bo'lmaydi, aka, men zo'r. Voy, creeper kirib ketdi. Mana bo'lib tushdi. Bunday ushlab turadi bu. Mana mana creeper ilyapti. Creeper, bu yotoq mos tushmaydi. Mana bu tushadi. Aka, qarangda, mana buncha blok, ikkita blok qo'yasiz. Mana keyin ustiga mana bunday qo'yib qo'ysiz. Keyin mana bunday qo'yib qo'ysiz. Mana katta qilsiz o'lasizmi? Ey, asib katta qilish kerak. Hammamiz. Ha. Ey, yo'q, nima buni qilyapsan? Yo'qolgin. Serverni haydayman. Bo'pti, bo'pti. Men aytgan narsa bo'ladi. Men aytgan narsani buzma ham qilma. Men aytgan narsani qilasan, buzma. Men qilgan narsani unma. Chunki men serverda adminiman. To'g'ri gaplar. Musafa, katta qilinglar, mana musullar tashlab yuboraylik. Davay. Kaktus qilish, kaktus qilish bitta joyga. Qani? Qaysi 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 Qani kaktus? Qaysi? Ya xullas senlar kaktusni olishda. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Aka sizga bitta I uni o'stirgani qum kerak. Oddiy qilib aka qilisholmasak. Bo'ldi, qum olamiz. Undan keyin aka chiqinda taqir. qarangda, aka sizga bitta yaxshilik. Uyga Aka sizga qarangda, sizga bitta Mallam. yaxshilik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, Masta bu mana. men narsalar tashlayapman. Qum qaysi, qum qaysi, qum qaysi? Men sizga zo'r sovg'a. O'chay. Bo'ldi, qumi qayerda? Men sizga mana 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 mana. Mana qorga to'yib. Yangi safar biz nima qilamiz? Xullas, do'stlar. Hammaga xayr. Hammaga xayr. Xayr hammaga. Mayli, ular chiqib ketdi serverdan. Ketishdi. Chiqib ketishdi. Xullas, hammaga xayr.